Assalomu alaykum, hurmatli aka-ukalar. Mana bugun gazoblok sexdamiz. Gazoblok o'zimizni gazoblok chiqaradigan seximizdamiz. Gazobloklarimiz chiqyapti mana. Chiroyli bo'lib, razmerlarga kelsak 20, 30, 60 bo'ladi. Sifatlari, diagonallari hamma yo'q, razmerlari joy-joyida. Sifatiga javob beramiz. Qattiqligi hamma yo'q joyida. Farg'ona bo'ylab yetkazib beramiz. Farg'ona, Asaka, Quva, Sharxon. Marhamat, murojaat qilaverasizlar. Xudo xohlasa gazobloklarimiz chiqyapti. Chiroyli qilib yetkazib beramiz. Chiqish jarayoni mana quyilgandan keyin salafanlarga o'rab chiroyli qilib chiqarib, yaxshi sementlardan, yasin sementlardan ishlatamiz. Sifatli qilib yetkazib beramiz. Murojaat qilaverasizlar.